Adsorberlar. Bu gaz aralashmalaridan gazlar yoki bug'larni ajratib olish uchun ishlatiladigan qurilmalardir. Bu jarayonda maxsus qattiq moddalar, adsorbentlar qo'llaniladi. Adsorber odatda vertikal joylashgan silindrsimon apparat bo'lib, temir beton asosga o'rnatiladi. U bir nechta asosiy qismlardan iborat: korpus, patrubkalar va adsorbent joylashtirilgan tayanch panjara. Amaliyotda ko'pincha tsianid tarkibli adsorbentlar va aktivlashtirilgan ko'mir ishlatiladi. Adsorbent turi esa bevosita qaysi jarayonda ishlatilishiga bog'liq bo'ladi. Uni apparatga yuklash yoki chiqarib olish uchun maxsus lyuk mavjud. Bu lyuk texnik ko'rik va ta'mirlash vaqtida ham ishlatiladi. Adsorpsiya jarayonining mohiyati shundayki, modda adsorbent yuzasida tanlab yutiladi. Ya'ni g'ovakli qattiq jism yuzasi ayrim moddalarni o'ziga tortadi. Bu esa molekulalar orasida o'zaro tortish kuchlari bilan tushuntiriladi. Adsorberga gaz aralashmasi patrubka orqali kiradi, adsorbent qatlamidan o'tadi va natijada kerakli komponentlar ajratib olinadi. Tozalangan gaz esa chiqish qismidan tashqariga chiqariladi. Vaqt o'tishi bilan adsorbent keraksiz moddalar bilan to'yinadi. Shunda desorpsiya jarayoni boshlanadi. Ya'ni adsorbentdan yutilgan moddalar chiqarib yuboriladi. Buning uchun qatlam orqali gaz teskari yo'nalishda o'tkaziladi. Natijada ushlanib qolgan moddalar ajralib chiqadi va keyingi qayta ishlash yoki utilizatsiya uchun yuboriladi. Ba'zi hollarda adsorbent issiq gaz yordamida quritiladi, keyin sovitilib, yana qayta ishlatiladi. Sanoatda ko'pincha uzluksiz ishlaydigan tizimlar qo'llaniladi. Ular odatda 2 yoki undan ortiq adsorberlardan iborat bo'lib, bir adsorber ishlayotgan paytda boshqasi tiklanish, ya'ni desorpsiya bosqichida bo'ladi. Masalan, birinchi adsorber to'yingandan so'ng gaz oqimi ikkinchisiga yo'naltiriladi. Shu paytda birinchi apparatda desorpsiya amalga oshiriladi. Keyin ular yana o'rin almashadi va jarayon uzluksiz davom etadi.